Склад Aysbek do'konida ikki tepa turing. Ikkinchi podvaldagi do'konimiz, bu yoqda faqat рабочий бытовой texnikalar bor, ko'rsatib o'tamiz. Bir narsa yoddan chiqibdi. Avtoelektriklar uchun Qashqadaryo bo'ylab Jammaka, Azik, konditsioner qilyapsizlar. Mana shu do'konga aloqaga chiqaverasizlar. Majid aka ustozimiz Toshkent narxlarida, оптом narxlarda beryapti. Mana freonlar xohlagan turizdagi bor. Arzon, chiroyli qilib beradi. Qarang, Qarshi shahrida доставка bepul. Qashqadaryoda bo'lsangiz, любой avtoelektrik konditsioner заправка qiluvchida kelaverasizlar. Hamma freondan bor. O'zimizni ustozimiz do'konimiz Majid aka. Man hozir рабочий бытовой texnikalarni ko'rib o'tamiz. Voy, buni свет qayerdan yonadi?